Atirgul hidlik o'sirishingiz mumkin. Yo'q, yolg'on gapirmayapman. Rostdan ham mana bu judayam mashhur DHT firmadan vitaminlar chiqdi. Kuniga ikki dona ichib olasizlar va o'sirganinglarda atirgulni hidi kelib turadi. Ichida 100% tabiiy Bolgariya Damask atirgul yog'i bor. DHC eng yuqori sifatli, Bolgariya hukumati tasdiqlangan atirgul yog'idan foydalanadi. Xavotir olmanglar, 100% безопасный, chunki yapon hukumati ximikat darajasiga judayam qattiq. Bitta pachkada 30 ta bo'ladi, u degani bemalol 2 haftaga yetadi. Заказ uchun albatta Tokio 360. Bizda faqat original, безопасный mahsulotlar. Shaxsan o'zim Yaponiyadan sotib olib jo'nataman. Siz ko'p o'sirasizmi? Endi siz mana shu kapsulani, японский, ikki dona ichib, atirgul hidlik o'sirishingiz mumkin. Yo'q, yolg'on gapirmayapman. Rostdan ham mana bu judayam mashhur DHT firmadan vitaminlar chiqdi. Kuniga ikki dona ichib olasizlar va o'sirganinglarda atirgulni hidi kelib turadi. Ichida 100% tabiiy Bolgariya Damask atirgul yog'i bor. DHC eng yuqori sifatli, Bolgariya hukumati tasdiqlangan atirgul yog'idan foydalanadi. Xavotir olmanglar, 100% безопасный, chunki yapon hukumati ximikat darajasiga judayam qattiq. Bitta pachkada 30 ta bo'ladi, u degani bemalol 2 haftaga yetadi. Заказ uchun albatta Tokio 360. Bizda faqat original, безопасный mahsulotlar. Shaxsan o'zim Yaponiyadan sotib olib jo'nataman. Siz ko'p o'sirasizmi? Endi siz mana shu kapsulani, японский, ikki dona ichib, atirgul hidlik o'sirishingiz mumkin. Yo'q, yolg'on gapirmayapman.